Salom do'stlar, sizlar bilan Admus. Do'stlar, bitta yomon xabar bilan chiqyapman men sizlarga. Meni ko'pchilik tanimaydi. Shuning uchun men YouTube'dan butun umrga ketyapman. Nimaga desangiz, mana 310 ta obunachi. Просто mana ko'pchilikda, mana hozir kiramiz, mana Fayoz stream qilyapti. Bunga qarang. Omonxonni kontenti yaxshi, mana obunachisi ham ko'p. Bularki ham ko'p, bularki ham ko'p. Mana Voltursniki ham ko'p. Kavniki 8 ga yaqinda 9 ga bo'lamidi. Lekin biz hali 1 ga ham yaqinlashganimiz yo'q, do'stlar. Shuning uchun men YouTube'dan ketmoqchiman butun umrga. Lekin qaytishim ham mumkin. Uncha emasda. Obunachimiz yo'q. Mana boshqalarga PUBG'da, ana PUBG'da gapiryapman. PUBG'da ana qizlar ham donate akkauntga shoshiladi. Akkaunt zo'rlarga borib oladi, tog'in gaplashib yuradi. Men ham, masalan, men gaplashmaganman bitta ham PUBG'da qiz bilan. To'g'ri, gaplashganman. Anaqada gaplashganman-da, parkda. Undan birontasini zo'r donator akani oldiga boraman tog'a. Aka, kiyimingizni berib turing, mashinaga skin qilib berib turing deyman. Qilib beradi. Undan keyin qiz so'rayman. Bitta zo'r bitta qizni ilintirganimda друзья ni olgan. Undan keyin bu yoqqa undan chiqqandan keyin parkdan akkauntim bot bo'lgan. Undan keyin sizdaqa anaqaga gaplashmayman deb chiqib ketgan. Shu anaqa tekinga akkauntlar berilyapti, qatnashmaysizmi deganlar uchun men necha marta qatnashdim, menga tegmadi. Ko'pchi boshqalarga tegyapti. Men ko'p qilganman unaqadan. Bizda ham miya bor. Mana YouTube'da ham obunachimiz ko'paymaydi. Kamaysa kamayadi-yu, lekin ko'paymaydi. Zo'rg'a mana 310 ta bo'ldik. Shularga ham rahmat. Endi bu kanalda umuman video ko'rmaysizlar deb umiddaman. Ko'rishingiz mumkin ba'zida unda ham. 1 yilda bir, 2 yilda bir. Mana Shark degan bitta akam bor edi, PUBG tanishib qolganmiz. Birga o'ynaganmiz. Shu Sharik akam ham men 1 oy yo'q bo'lib qolganimga друзья dan chopib yuborgan. Donatorki ana akkaunti ham. Shundan bilib olsak bo'ladi. Bonkalarni ishiradi. Mana Marjona, Fayoz opam, akamizni yaxshi ko'rgan qizlari. YouTube'da ham menga hech kim yozmaydi. Red Hood, unda ham Red Rocks'ga ham meni obunachisi ko'p. Shunga endi YouTube'dan ketmoqchiman. Shunga ketmoqchiman YouTube'dan butun umrga. Qaytishim mumkin endi. Ashi, lekin qaytgim kelmayapti obunachilar, do'stlar. Akkaunt bot, ko'rishlar soni ham o'ta kam. Eng ko'p obunani mana bu videodan qolganman. Bundan emas, hozir ko'rasizlar. Mana Zombilar bilan urushamiz. Eng oxirida turibdi. O'shandan yiqqanman. Shu o'ta ko'p, lekin mana ko'rib turibsizlar. 4 marta, 6 marta, 8 marta, 9 marta, 9 marta, 14 marta qilib mayda-mayda. Endi Voltoznikini ko'ring. Oho, o'ta katta video ko'riladi uniki. Shunga endi havasmasu endi men YouTube'da ketaman. Qani, o'ylab ko'raman. 10 kun ichida 350 ta bo'lolmasa, ketaman men. Chunki men PUBG'dan ham ketmoqchiman. Chunki akkaunt bot. Xudo xohlasa, katta bo'lsam ham undan zo'r akkauntlar sotib olib, kuchaytirib yuraman. Undan keyin YouTube kanal ham ochaman unga katta bo'lsam. Shu boshqa, xayr, sizlar bilan Admuz bo'ldi. Aytganimdaqa 3 kunning ichida, hop, 350 ta bo'lmasak, YouTube'dan butun umrga ketaman. Xayr, sizlar bilan Admuz.